Ogohlantiraman, o'ta shirin va o'ta oson. Bunaqa pahlavoni yaqin orada yemagansiz. Idishimizga sariyog' va unimizni solib urib oqib olamiz. Smetana, tuxum sarig'i, razrexlitsa solib yumshoq xamir qorib, 3 xil razmerda xamirimizni uchga bo'lib olamiz. Xamirlar tinmaguncha bezeyini tayyorlab olamiz. Tuxum oqi va shakarni yaxshilab ko'pirtiramiz. Zuvalachamizni eng kichkinasini chalaroq qilib pishirishga duxovkaga jo'natamiz. Bu orada kattasini idish razmeriga moslab yoyamiz. Bezeyimizni solamiz. Yong'oq va albatta eng sifatli shokoladlardan foydalanib sepamiz va chala pishgan xamirimizni qo'yib yana shu ketma-ketlikda bezey, yong'oq hamda shokolad qilib teramiz. Eng oxirgi qavatini xamirni yoyib qolip ustiga yoyamiz va chetlarini tekislaymiz. Ustiga tuxum sarig'i va yong'oqlarimizni sepib pishirishga yuboramiz. Pishgandan keyin shokolad eritib shunaqa quyamiz va bu retseptni pahlavonni yaxshi ko'radiganlarga yuborib qo'yamiz.